joriy yilning 3 iyul kuni amudaryo tumani qilichboy ovulidagi rajabov Omonboy fermer xo'jaligida qishloq xo'jaligi ekinlarini suv bilan ta'minlashda zamonaviy texnologiyalardan samarali foydalanish paxtani tomchilatib sug'orish g'alladan bo'shagan ekin maydonlariga takroriy ekinlar ekish masalalariga bag'ishlangan seminar bo'lib o'tdi seminarda o'zbekiston respublikasi suv xo'jaligi vaziri shavkat hamroyev respublika qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari professor olimlar tuman hokimi sultonboy yo'ldoshev tumandagi to'rtta sektor rahbarlari fermer xo'jaliklari raislari hamda qishloq xo'jaligi sohasi mas'ullari ishtirok etishdi seminarda o'zbekiston respublikasi suv xo'jaligi vaziri shavkat hamroyev so'zga chiqib amudaryo tumani qishloq xo'jaligi sohasida katta natijalarga erishayotganligi sohadagi ishlar samarali tashkil qilinganligi tuman agrar sohada mamlakatdagi eng ilg'or tumanlardan biri ekanligini alohida ta'kidladi shuningdek so'nggi yillarda tabiiy iqlim sharoitining keskin o'zgarayotganligi sababli dunyoda suv tanqisligi muammosi tobora kuchayotganligini qayd etib mavjud suv zaxiralaridan oqilona foydalanish zarurligi haqida so'z yuritdi suv tanqisligi muammosi ayniqsa agrar soha taraqqiy etgan hududlarda yaqqol sezilmoqda shu jumladan tumanimizda ham suv yetishmovchiligi bilan bog'liq muammolar mo, ko'zga tashlanmoqda hududlardagi suv taqichinligini yumshatishda qishloq xo'jaligi ekinlarini suv bilan ta'minlashda suv tejovchi texnologiyalardan oqilona foydalanish sezilarli natijalarni bermoqda ta'kidlash kerakki joriy yilda tumandagi jami 3800 gektar ekin maydonida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy qilish belgilangan bo'lib shundan 3730 gektar yer tomchilatib sug'orish 30 gektar maydon yomg'irlatib sug'orish 40 gektar yer esa diskret usulida sug'orilishi rejalashtirilgan shu yilning may oyi holatiga ko'ra jami 169 yuz fermer xo'jaligi va bitta klaster tashkiloti tomonidan 2816 gektar ekin maydonida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha pudratchi tashkilotlar bilan shartnomalar tuzilgan shuningdek paxta xomashyosini yetishtirishda tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha 145 ta fermer xo'jaligi tomonidan 2581 gektar bitta klaster tashkiloti tomonidan 34.5 gektar maydonda mevali bog' va boshqa ekin maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilish bo'yicha 19 ta fermer xo'jaligi tomonidan 130 gektar maydonda pudratchi tashkilotlar bilan shartnomalar qilingan jumladan rajabov omonboy fermer xo'jaligida 37 gektar ekin maydonida tomchilatib sug'orish texnologiyasi joriy qilingan bo'lib gektaridan 60 sentinergacha hosil olish ko'zlanmoqda seminarda yig'ilganlarga tomchilatib sug'orish texnologiyasining afzalliklari texnologiyadan foydalanishning o'ziga xos jihatlari xususida ma'lumotlar berib o'tildi tumanimizdagi qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari mas'ullarga qator muammolar yuzasidan murojaatlar qildilar murojaatlardagi masalalarni ijobiy hal qilish uchun tegishli mas'ullar bilan kelishib olindi qator murojaatlar tushuntirishlar berish orqali shu yerning o'zida hal qilindi qolaversa seminarda ishtirok etayotgan professor olimlar fermerlar tomonidan berilgan savollarga javob berishdi mamlakatimizda koronavirus pandemiyasining aholi turmush darajasiga salbiy ta'sirini yumshatish aholini ijtimoiy himoya qilish va ko'makka muhtoj oilalarni moddiy qo'llab quvvatlashga qaratilgan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda bu yo'nalishda manzilli har bir shaxs bilan individual va tizimli ravishda muntazam ish olib borishni tashkil qilish maqsadida moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar bo'yicha temir daftar ijtimoiy iqtisodiy huquqiy psixologik qo'llab quvvatlashga bilim va kasb hunar o'rganishga ehtiyoji va ishtiyoqi bo'lgan xotin qizlar va yoshlar bo'yicha tegishlicha ayollar daftari va yoshlar daftari tizimlari hayotga tatbiq etildi amudaryo tumanda ijtimoiy himoyaga yordamga muhtoj xotin qizlarni qo'llab quvvatlash maqsadida tuzilgan ayollar daftariga 1832 nafar ko'makka muhtoj xotin qizlar kiritilgan edi joriy yilning 20 may holatiga ko'ra ushbu ro'yxatdagi barcha yordamga ehtiyoji bor ayollar ijtimoiy iqtisodiy psixologik qo'llab quvvatlanib bandligi ta'minlandi hamda 1832 nafar yordamga muhtoj ayol qizlar ayollar daftaridan chiqarildi yaqinda tuman hokimligining majlislar zalida ushbu ayollar daftarini yangidan shakllantirish masalalariga bag'ishlangan seminar bo'lib o'tdi seminarda tumandagi sektorlar rahbarlari mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari muassasalar korxona tashkilotlar mutasaddilari shuningdek mahallalarda xonadon xonadon ma yurish orqali xotin qizlar muammolari ehtiyojlari va qiziqishlarini o'rganish bo'yicha tuzilgan ishchi guruh a'zolari ishtirok etishdi aytish joizki seminarda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarni xotin qizlar va yoshlarni ijtimoiy qo'llab quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori mazmun mohiyati haqida tushunchalar berildi ta'kidlanganidek mamlakatimizda aholi shu jumladan xotin qizlar va yoshlarning ijtimoiy himoyaga muhtoj turmush sharoiti og'ir ishsiz va kasb hunarga ega bo'lmagan huquqiy va ma'naviy psixologik qo'llab quvvatlashga zarurati bo'lgan fuqarolarga davlat tomonidan manzilli ko'maklashish bo'yicha mutlaqo yangicha tizim joriy etildi bu borada hududlarda tashkil qilingan ayollar daftari asosida har bir ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin qizlar tizimli ravishda qo'llab quvvatlandi seminarda tuman mahalla va oilani qo'llab quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari muqaddas beknazarova xotin qizlar muammolarini o'rganish hamda ikkinchi ayollar daftariga kiritiladigan xotin qizlar ro'yxatini shakllantirish yuzasidan oldinda turgan vazifalar xususida so'z yuritdi 1 iyuldan 10 iyulga qadar mahallalarda tashkil etilgan ishchi guruhlar xonadonma xonadon yurib ayol qizlarning muammolarini o'rganishlari lozimligi har bir yordamga muhtoj xotin qizlar individual tarzda so'rovnomalar to'ldirishi kerakligi hamda ularni tuman shtabiga taqdim etishlari lozimligi qayd etildi qolaversa ushbu yo'nalishdagi ishlarni o'z vaqtida olib borishda barcha mutasaddi rahbarlar amaliy yordam berishlari mas'ul korxona tashkilotlar hamkorlikda ish iş yuritishlari kerakligi ta'kidlandi shuningdek uchrashuvda aholi ayniqsa yoshlar va xotin qizlarning hayot va turmush sharoitidagi muammolarni aniqlash yakka tartibda ishlash orqali ularning hayot tarzini yaxshilash hamda ijtimoiy faolligini oshirish shuningdek aniqlangan muammolarni kompleks va manzilli hal qilish borasidagi chora tadbirlar tizimli ravishda davom ettirilishi aytib o'tildi